assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar va aziz imonli birodarlar najot yo'li nomli dasturimizga xush kelibsiz bugun sizlar bilan Yohanno bayon etgan xushxabarni o'rganishda davom etamiz va iso masih yahudiy dini rahbarlari tomonidan rim hokimi ponti pilat oldiga hukm uchun olib keltirilishi haqida va u joyda sodir bo'lgan voqealarni o'rganib chiqamiz oldingi ko'rsatuvlarimizda aytib o'tganimizdek butrus iso masihga yaqin bo'lsa ham isoning ogohlantirishiga parvo qilmay o'z kuchiga va aqliga tayandi iymoni zaif bo'lgani uchun qoqildi iso Masih shogirdlariga va bizga ham ushbu ogohlantirishni va o'git nasihatlarini bermoqda iso nima dedi iso ularga nega uxlab yotibsizlar qani <imitation> turinglar vasvasaga tushib qolmaylik deb ibodat qilinglar dedi vasvasaga tushib qolmaslik uchun vasvasalarni yenga olish uchun <imitation> xudoga umid bog'lab toat ibodatda bo'lish donolikning boshidir iso masih o'zi qanday vaziyatda bo'lmasin har doim bizga nimanidir o'rgatadi hatto qo'lga olinganda hukm qilinganda ham bizga namuna ko'rsatdi keling hozir yuhanno bayon etgan xushxabarning 18 bob 28 oyatidan boshlab o'rganaylik tong otdi Yahudilar isoni kayaffas huzuridan olib chiqib hokim pilatning saroyiga olib bordilar o'zlari esa bulg'anishni istamay hukumat saroyiga kirmadilar chunki bulg'angan odam pisiq taomini yeya olmasdi shu sababli pilat tashqariga ularning oldiga chiqdi bu odamni nimada ayiblayapsizlar deb so'radi agar u jinoyatchi bo'lmaganda uni sizning qo'lingizga topshirmas edik deb javob berishdi ular uni olib ketib o'z qonuningiz bo'yicha hukm qilaveringlar dedi pilat bizga hech kimni qatl qilishga ijozat berilmagan deyishdi unga yahudiylar iso o'zining qanday o'lishi haqida aytgan so'zlari amalga oshishi uchun bu voqea sodir bo'ldi ko'rib chiqqan voqeada yahudiy dindorlari tong otishi bilanoq isoni rim imperatori tomonidan isroil ustidan boshqaruvchi qilib tayinlangan hokim pilatning oldiga olib bordilar oramizda kimdir nima uchun iso masihni oliy ruhoniy va dindorlar o'zlari hukm qilib o'limga berish o'rniga pilat oldiga olib keldilar deb so'rashi mumkin o'sha paytlarda din rahbarlari o'zlari kimnidir o'limga qilinishini tiga haqlari yo'q edi bu ishni faqat rim imperiyasi tomonidan tayinlangan hokim qila olgan agar bu qonunga bo'ysunmasalar hokim tomonidan gap tegishidan din rahbarlari qo'rqar edilar ikkinchidan diniy rahbarlar iso Masihning tarafdorlari ularga qarshi qo'zg'alon qilishlaridan ham qo'rqar edilar shuning uchun o'z obro'sini himoya qilib va xalq yaxshi ko'rgan iso masihni hukm qilganlari uchun jazo olmayin deb erta tongda quddus aholisi uyqudaligida isoni pilat huzuriga olib bordilar din rahbarlari isoni hokim pilat tomonidan hukm qilinishini talab qilganlarining yana bir sababi bu iso masih eng dahshatli va sharmandali o'lim ko'rishini xohlaganliklari bo'lgan shu yo'l orqali iso masih la'nati bo'lgan sharmandali o'lim ko'rgan deb arzimas inson qilib ko'rsatib uning xalq orasidagi obro'sini yo'qqa chiqarishni uning ortidan ergashganlar ham tarqalib ketishlarini xohlashgan adolatni haqiqatni barqaror qilish o'rniga begunoh iso masihni sharmandali o'limga mahkum qilishning ilinjida bo'lganlar ular kechasi bilan uxlamay ana shu yomon niyatga qanday yetishni o'ylardilar ana shu kabi odamlar haqida va mana shu vaziyat borasida miho payg'ambar o'z vaqtida shunday degan edi ey to'shagida yotib yovuzlikni rejalashtirganlar sizning holingizga voy tong otganda siz rejalaringizni amalga oshirasiz ha bu sizning qo'lingizdan keladi sizlar birovning ekinzoriga ko'z olaytirib uni tortib olasiz birovning uyini yoqtirib qolib uni o'zingizniki qilib olasiz birini o'zi uyidan boshqasini meros qilib olgan yeridan mahrum etasiz yahudiy din rahbarlari nafaqat yomon niyatli, niyatli va adolatsiz bo'lganlar ular ikki yuzlamachilik qilishga ham o'rganganlar ular tashqi diniy urf odatlarni bajarishga harakat qilsalar ham lekin eng yomon gunohlarni qilishda tortinmas edilar yuxanno xushxabarining oyatlarida o'qiganimizdek din rahbarlari hokim pilat o'tirgan saroyga kirmadilar chunki rim hokimining saroyida xamir turish va boshqa man qilingan narsalar bo'lgani sabab ularning tahorati urf odatlari buzilishidan ehtiyot bo'lar edilar agar ular urf odatlarini buzib bulg'anib qolsalar u holda fisix bayram taomlarini yeyish ularga man qilinar edi rim hokimi pilat yahudiy dinining urf odatlariga amal qilmagan yahudiylar bo'lsa pisix bayrami davrida musoga berilgan qonun bo'yicha uyini xamir xamirturushli achitqilardan tozalashi kerak edi yana bir qancha tozalikni saqlash urf odatlarini bajarishlari zarur bo'lgan ayni paytda ham ular o'z dindorligini dini man etgan va harom deb hisoblagan narsalardan uzoqda bo'lganini va taqvodor ekanliklarini xalqqa ko'rsatmoqchi edilar lekin yuragidagi eng og'ir gunohni yashirin saqlar edilar shubhasiz tavrotda musoga xudo tomonidan berilgan urf odatlar aslo noto'g'ri bo'lmagan aslida ular iymon va solihlikning tashqi namunasi bo'lgan ammo ikki yuzlamachilikka mukkasdan ketgan dindorlar bularni unutdilar shaxsiy manfaatlarini yuqoriga qo'yib chin iymonni rad qildilar Farzilar, ruhoniylar din rahbarlari isoning ularga aytgan ushbu so'zlaridan saboq olmadilar iso masih soxta dindorlik va ikki yuzlamachilik haqida shunday degan holingizga voy ey tafsirchilar va farzilar!" sizlar ikki yuzlamachisizlar axir sizlar odamlar kirmasin deb osmon shohligi eshiklarini berkitib qo'yyapsizlar u yerga o'zlaringiz ham kirmayapsizlar kirmoqchi bo'lganlarni ham kirgizmayapsizlar holingizga voy ey tafsirchilar va farziylar sizlar ikki yuzlamachisizlar sizlar yalpiz ukrob va ziradan ushur berasizlar ammo qonunning adolat shafqat va iymon kabi eng muhim ta'limotlarni pisand qilmaysizlar bularning birini bajara turib ikkinchisini ham tashlab qo'ymasligingiz kerak edi hoy ko'r yetakchilar sizlar ichimliklaringizdan chivinni suzib olasizlar ammo tuyani butunligicha yutib yuborasizlar holingizga voy ey tafsirchilar va farzilar, sizlar ikki yuzlamachisizlar sizlar piyolayu laganingizning sirtini tozalaysizlar u ammo ichi ochko'zlik va xudbunlikka to'la ey ko'r farziy sen avvalo piyola va laganning ichini tozalab ol shunda ularning sirti ham toza bo'ladi holingizga voy ey tafsirchilar va farziylar sizlar ikki yuzlamachisizlar chunki sizlar ohaklangan qabrlarga o'xshaysizlar qabrlarning tashqi tomoni chiroyli ammo ichi murdalarning suyaklariga va har xil iflosliklarga to'la shu singari sizlar ham tashqi tomondan boshqalarga taqvodor bo'lib ko'rinasiz ammo ichingiz ikki yuzlamachilikka va gunohga to'la qanday og'ir so'zlar lekin bu so'zlar haqiqatni ochib bermoqda din rahbarlari qandaydir xamur turish orqali harom bo'lishdan qo'rqdilar lekin solih komil ajoyib va muqaddas bo'lgan iso masihni o'limga hukm qilish uchun pilat huzuriga keldilar iso masih diniy rahbarlarga aytgan haqiqat so'zlari bilan bizga ham saboq bermoqda biz ham o'sha dindorlardek qonun qoidalarga amal qilishimiz iso masihga ishonamiz deyishimiz mumkin lekin ikki yuzlamachilar kabi bo'lib qolmadikmikin masalan har yakshanba jamoat yig'ilishiga borib sano aytib xudoga sajda qilib yurganlar orasida ham har kuni muqaddas kalomdan o'qib saboq olayotganlarda ham ruhiy cho'pon yoki vasxon sifatida jamoatda xudoning kalomini vas qilganlar orasida ham xushxabarni boshqalarga targ'ib qilib xudo yo'lida xizmat qilganlarning qalbida ham hasadgo'ylik atrofdagilarni yomonlash g'iybat va tuhmat qilish nafrat yoki qilgan xizmatini va yaxshiligini o'z manfaati uchun ishlatish yomon niyatli bo'lish boshqalarning qulashini poylash va hokazo gunohlar hanuz yashab kelmoqda insonning yomon tomoni shundaki xudoning haqiqatlarini bila turib uning sof iymon yo'liga tegishli bo'la turib yolg'on dindorlikda va ikki yuzlamachilikda yashashidir xudodan bo'lmagan din e'tiqodlarda yoki insonlar o'ylab topgan yo'llarda solihlik qalbning tozaligi talab qilinmaydi ammo xudoning tavrotiga va payg'ambarlar yozuvlariga ega bo'lgan farziylar va tafsirchilar haqiqatni bilsalar ham uni o'rgatsalar ham xudo istagandek iymondagi chin solihlikni adolatni rahm shafqatni sevgi va muqaddaslikni unutib qo'ygan edilar agar biz ham ehtiyot bo'lmasak ularga o'xshab qolishimiz mumkin shuning uchun har doim qalb niyatlarimizni havaslarimizni o'y fikr va orzularimizni xudoning haqiqatlari orqali tekshiruvdan o'tkazib xudodan ochiqlikni muqaddas ruhi orqali beriladigan o'git nasihatini va poklashni so'rab turishimiz lozim yuragimizni saqlashimiz va tekshirib turishimiz juda muhim muqaddas kalomni o'rganishda davom etadigan bo'lsak bo'lib o'tayotgan har bir voqea xudoning rejasiga binoan bo'layotganini ko'ramiz har bir inson kattami kichikmi rabbimiz iso masih haqida bilim olishi zarur shunda iso haqiqat ekaniga amin bo'lamiz iso haqiqatan ham masih ekanini Rabbi ekanini bilganimizdan so'ng unga iymon keltiramiz va iymonimiz tufayli najotga erishishimiz mumkinligini ko'ramiz esingizda bo'lsa iso masih o'z o'limi haqida ya'ni rimliklar tomonidan o'ldirilishini oldindan aytgan din rahbarlari va rim hokimi bo'lgan pilat isoning o'limini oldindan bilmasalar ham amalga oshishi uchun o'z hissalarini qo'shdilar kalomda nima deyilgan shu sababli pilat tashqariga ularning oldiga chiqdi bu odamni nimada ayblayapsizlar deb so'radi agar u jinoyatchi bo'lmaganda uni sizning qo'lingizga topshirmas edik deb javob berishdi ular uni olib ketib o'z qonuningiz bo'yicha hukm qilaveringlar dedi pilat bizga hech kimni qatl qilishga ijozat berilmagan deyishdi unga yahudiylar iso o'zining qanday o'lishi haqida aytgan so'zlari amalga oshishi uchun bu voqea sodir bo'ldi kalom nima deganiga e'tibor bering isoning aytgan so'zlari amalga oshishi uchun deydi shu kabi iso massih matto yigirmanchi bob o'n to'qqizinchi oyatda mark o'ninchi bob o'ttiz uchinchi oyatda va luqo o'n sakkizinchi bobda ham din rahbarlari tomonidan qo'lga olinib qiynoqdan o'tib so'ng askarlar qo'liga topshirilishini va qanday o'lim ko'rib o'ldirilishini oldindan aytgan yuhanno uchinchi bob 14 oyatda va 12 bob 32 oyatda xochda o'lim ko'rishi haqida aytdi iso misol orqali o'xshatma keltirdi muso sahroda bronza ilonni xodaga mahkamlab qanday yuqoriga ko'targan bo'lsa inson o'g'li ham xuddi shunday yuqoriga ko'tarilishi kerak shu tariqa imonga kelgan har bir kishi u orqali abadiy hayotga ega bo'ladi men yerdan yuqoriga ko'tarilganimda hammani o'zimga jalb qilaman iso ularni o'zining qay yo'l bilan o'ldirilishini ko'rsatish maqsadida aytdi gunohlarimiz natijasida boshimizga tushgan xudoning la'natidan qutqarish uchun kelgan iso masihning o'limi haqida havoriy pavlus shunday degan masih esa bizni qonun la'natidan xalos qildi u xochga mixlanganda bizning o'rnimizga la'natlandi axir muqaddas bitiklarda yog'ochga qoqilgan har bir kishi la'natidir deb yozilgan-ku. bizlar xudoning hukm kursisi oldida turib hukm qilinmasligimiz uchun iso masih bizning gunohlarimizni olib pilatning hukm kursisi oldida turdi so'ng esa bizni la'natdan ozod qilish uchun hochga bordi va bizning o'rnimizga la'nati bo'ldi naqadar ajoyib qutulish bu xudoning ajoyib hayratlanarli sevgisi va marhamatidir iso masih pilat huzurida bo'lganida pilat isodan sen yahudiylarning podshohimisan deb so'radi bu savolga iso masih to'g'ridan to'g'ri ha yoki yo'q deb javob bermadi sababi iso Masihni rim imperatoriga qarshi ekanligini ko'rsatish uchun Yahudi din rahbarlari u o'zini podshoh deb atayapti deb ayblashgan edilar pilat ham balki bu savolni berish bilan isoni tuzoqqa ilintirib ayblash uchun bergan bo'lishi mumkin lekin iso Masih rim imperatoriga qarshi ham mahalliy hokimlarga qarshi ham hatto yahudiy din rahbarlariga qarshi ham hech qanday noto'g'ri javob bermadi iso begunoh edi uning begunohligini hokim pilat ham uch marta tasdiqlab o'tdi va isoni ozod qilish uchun harakat qildi bir tarafdan qarasak iso masih yahudiylarning siyosiy tizimiga oid shohi bo'lmagan iso dunyoga siyosiy shohlikni o'rnatish uchun ham kelmagan ikkinchi tarafdan qarasak iso podshohdir iso insonlar qalbida xudo yaratgan shohlikning ruhiy podshohidir shu bois iso masih pilatning savoliga savol bilan javob berdi o'zingiz qiziqib so'rayapsizmi yoki boshqalar sizga men to'g'rimda aytishdimi deb so'radi iso pilat dedi nima men yahudiymidim o'z xalqing bosh ruhoniylaring seni menga topshirishdi sen nima ish qilib qo'yding pilatning javobida uning na yahudiylar dini bilan ham na masih kim bo'lishi kerakligi bilan ham qiziqmayotganligini ko'rish mumkin pilat masihga javob berar ekan isoni pilat emas boshqa xalqlar ham emas xudoning xalqi bo'lmish yahudiylar rad qilib isoni hukm qilayotganliklarini ko'ramiz yuxanno xushxabar kitobining boshida bu haqida shunday deyilgan har bir odamni yoritadigan haqiqiy nur dunyoga kelayotgan edi ha kalom dunyoda edi dunyo u orqali yaratilgandi biroq dunyo uni tanimadi u o'z yurtiga keldi lekin o'z xalqi uni qabul qilmadi ammo uni qabul qilganlarning hammasiga unga iymon keltirganlarga u xudoning farzandi bo'lish huquqini berdi olamning nuri bo'lgan iso Masih o'z xalqi orasiga keldi ammo o'z xalqi uni qabul qilmadi iso rad qilinib rim hukmdorining huzuriga olib kelindi iso Masih pilatning sen nima ish qilib qo'yding degan savoliga o'zi podshoh ekanini tasdiqlab uning shohligi bu dunyodan emasligini aytib shunday dedi iso javob berdi mening shohligim bu dunyodan emas agar shohligim bu dunyodan bo'lganda edi yahudiylarning qo'liga tushmasligim uchun mening xizmatkorlarim kurashar edilar biroq mening shohligim bu yerdan emas ko'rib <turb> turganimizdek isoning bu javobi uning un shoh ekanini tasdiqlaydi iso kimning shohi yahudiylarnikimi yoki ya barchanikimi siyosiy podshohmi yoki ruhiy podshohmi -ma. iso masih nafaqat bir xalqning barcha xalqlarning shohidir chunki iso samoda abadiy bo'lgan keyinchalik har bir insonning qalbida millatiga diniga irqiga siyosiy qarashlariga yoki moddiy ahvoliga qaramay xudoning shohligini qurishga kelgan ruhiy podshohdir iso butun dunyoning podshohidir chunki iso dunyoni yaratgan iso masihning shohligi bilan yer yuzidagi shohliklarning va hozirgi zamonamizning davlatlari orasida katta farq bor shuning uchun iso masih mening shohligim bu dunyodan emas dedi iso masihning shohligi va bu dunyoning shohliklari va davlatlari orasida qanday farq bor degan savol paydo bo'ladi bunga muqaddas kalomdan shunday javob berish mumkin birinchidan iso masihning shohligi o'z tabiati va xususiyati bilan farq qiladi ya'ni bu shohlik yerga xos emas iso osmondan xudoning shohligidan kelgan odamlarning hammasi tabiiy yo'l bilan inson kuchi bilan yaratilganlar iso masihning shohligi esa xudodandir xudoning kuchi donoligi va qudrati bilan paydo bo'lgan masalan doniyor payg'ambar kitobining 7 bob 3 oyatida va vahiy kitobining 13 bob 1 va 11 oyatlarida yerdagi shohliklar yerdan va dengizdan chiqib kelganligi masihning shohligi esa osmondan tushib kelganligi ko'rsatilgan ikkinchidan iso masihning shohligi dunyoning shohlariga, hokimiyatlariga qarshi turadigan shohlik emas chunki isoning shohligi odamlarning qalbida quriladi yerga xos hokimiyatlarga qarshilik ko'rsatadigan qonunlarga va yo'l yo'riqlarga ergashmaydi iso masihga iymon keltirganlar uning ruhiy shohligiga mansub bo'lganlar dunyodagi hokimiyatlarni qulatish yoki ularga qarshi harakat qilish niyatida bo'lmaydilar balki o'zlari yashayotgan davlatida jamiyatida haqiqat erkinlik tinchlik adolat va yaxshi ishlar qilish uchun yashaydilar uchinchidan iso Masihning shohligi bu dunyoga xos emasligi uning hokimiyati va shohligi abadiy turishi bilan farq qiladi masalan yerdagi shohliklar vaqtinchaligini ko'ramiz ular bir kishidan boshqa kishiga meros orqali yoki saylov orqali o'tadilar iso masihning shohligi esa iso masif xudoning abadiy o'g'li ekanligi abadi uchun abadiy unga tegishlidir yerdagi shohliklar boshqa xalqlarni kuch va qo'shin bilan g'alaba qilish orqali qo'lga kiritadilar qo'rquv kuch, kuch, kuch va xavfsizlik kuchlari tomonidan himoya qilib saqlaydilar tarixdan bilamizki ko'p shohliklar va imperiyalar millionlab insonlarning to'kilgan qoni evaziga vujudga kelganlar iso masih esa shaytonni qora kuchlarni va gunohni yengish uchun o'z jonini qurbon qilib muqaddas qonini biz uchun to'kdi va barqaror ruhiy shohligini o'rnatdi shaytonga va uning qora kuchlarining ta'siriga qarshi ruhiy kurashda va kuchda bu shohlik hozir ham turibdi har bir odam iso masih kim ekaniga tushunib yetsa o'z tanlovi qalb istagi bilan o'zining shohi deb hisoblasa masihning shohligiga kiradi bunday inson xudoning shohligiga kiradi yerdagi shohliklar qo'rquv qilich yoki kuch bilan harbiy qo'shin bilan qo'riqlanib tartib intizomni saqlab turadilar boshqa yerlarni kuch bilan bosib olib hokimiyatini kengaytiradilar ammo iso Masihning shohligi sevgi rahm shafqat marhamat bilan inson shaxsan haqiqatni sevib itoat qilishi orqali saqlanadi va dunyo bo'ylab vas qilish orqali tarqaladi 4-dan iso Masihning shohligining maqsadi va maqsadga erishish usullari bu dunyodan farq qiladi dunyo shohligining yoki hokimiyatining maqsadi tashqi tartib intizomga jamiyatning boy bo'lishiga e'tibor berib har yo'nalishda madaniyat sport bilim iqtisodiyot ijodkorlik saroylar va binolar qurilishida birinchi bo'lishga erishib bular orqali shon shuhrat orttirish so'ng o'zining obro' e'tibori ta'sirida boshqa o'lkalarga ham dunyo usullari bilan tarqatishdan iborat yuqoridan kelgan masihning shohligining niyati esa insonlar qalbida solihlik sevgi sabr toqat tinchlik adolat muqaddaslik va yaxshilikni paydo qilib ularni orttirib va saqlab qolishdan iborat ushbu xislatlarga ega bo'lishimiz uchun iso qo'rqitishni cheklashni militsiya yoki xavfsizlik kuchlarini qamoqxonalarni ishlatmaydi xudoning maqsadi uning shohligiga kirish uchun insonga ruhiy haqiqatlarni tushuntirib iso masihning odamzodga bo'lgan sevgisini marhamatini yaxshiligini yetkazishdan iborat insonning qalbida chinakam tavbani uyg'otib yashashda muqaddas ruhning donoligi va qo'llab quvvatlashi yordamida xudo o'z maqsadiga erishadi beshinchidan iso masihning shohligi o'z abadiyligi va butun dunyo bo'ylab barqaror qilinishi bilan yerdagi shohliklardan farqlanadi yer yuzida vujudga kelgan shohliklar va hatto ulkan kuchli imperiyalar tarqalib yo'q bo'lib ketdilar ular butun dunyo bo'ylab hukmini o'tkaza olmadilar bugun mavjud bo'lgan va kelajakda paydo bo'ladigan shohliklar va davlatlar ham abadiy turmaydi vaqti kelganda yer yuzidan yo'qolib ketadilar balki o'rniga yangilari paydo bo'lar lekin masihning shohligi abadiy tuganmasdir vaqti kelib iso masih osmondan tushib ikkinchi marta dunyoga kuch qudratida va ulug'vorligida kelganida butun yer yuzida barqaror shohlik o'rnatiladi hozir ham dunyo bo'ylab turli xalqlardan bo'lgan insonlar o'z qalbida iso massihning shohligi o'rnatilganligini ko'rmoqdalar osmon shohligiga tegishli bo'lganlar esa masihning samodagi abadiy shoxligiga tegishlidirlar ular masih bilan abadiy hukm suradilar ular dunyo shohliklaridan olinib samodagi abadiy shoxlikka tanlangandirlar qabul qilingandirlar bu dunyoning shohligida tug'ilgan bo'lsalar ham qaytadan iso masih orqali ruhan tug'ilish bilan xudoning shohligida tug'ildilar ular bu dunyoning obro' e'tiboriga boyligiga shon shuhratiga ega bo'lmasalar ham xudoning donoligiga uning solihligiga uning ruhiy boyliklariga marhamatiga masihdagi shon shuhratga abadiy tuganmas merosga egadirlar qadrli yurtdoshim siz iso masih dunyoga olib kelgan insonlar qalbida barpo etgan yuqoriga xos bo'lgan abadiy bitmas shohligiga kirishni istaysizmi yoki vaqtinchalik dunyo shohliklari bilan mashg'ul bo'lib yo'qolib ketadigan shohlikda qolaverasizmi xudoning shohligiga kirish uchun ushbu abadiy qudratli ajoyib shohlikning shohi shakhli, iso masihga ke iymon keltirishingiz kerak yerdagi shohlar va hokimlar sizdan ular uchun qon to'kishingizni jon berishingizni talab qiladilar ammo yuqoridan kelgan abadiy shohimiz iso masih sizni va meni shaytondan gunohning abadiy dozaq o'tidan xalos qilish uchun va shaytonning qorong'ulik shohligidan va qulligidan xalos qilib bizni abadiy ajoyib nurli shohligiga olib kirish uchun o'zining muqaddas qonini to'kdi o'z jonini qurbon qildi iso biz uchun o'lim ko'rdi ammo o'limni ham yengib qayta tirildi iso masih abadiy shohdir siz isoga iymon keltirasizmi isoga iymon keltirgan birodarlarim rabbimiz va abadiy shohimiz iso masihga itoat qilib uning shohligi uchun uning haqiqati uchun jon kuydirib yashayapsizmi yoki ya o'zingizning kichkinagina havaslaringizni o'ylab bu dunyoning talablariga takabburligiga va ochko'zligiga xizmat qilishni xohlaysizmi mudomiki abadiy shohimiz iso masihga oid ekanmiz u holda unga xizmat qilaylik uni ulug'lab yashashimiz haqida o'ylab shunga mos hayot kechiraylik rabbimiz abadiy shohimiz iso masihga shukrlar bo'lsin Amin.